Qaysi qo'shig'im sizga ko'proq yoqadi? Mayli mazza bilan baxtli bo'laman. Baxtli bo'laman albatta qachondir. Qaysi biri umuman yoqmaydi? Orzuyingga ishon. O'zingga ishon, taqdirga ishon. Bilmayman, qanaqadir такой "Макарена для нищих". Я не знаю, мне не нравится. Olib tashlanglar "Макарена". Yoqmaydigan qo'shiqlar bittasi bor. Yana. Aytaman. O'sha klipingda tushganman, "Izlama" deb. Izlama yo'llaringdan endi meni, izlama. Yoqmayaptimi? Lekin eng yoqadigan, bilasam, qaysi qo'shiq man 100% aytaman. Ko'plar tushunmagan u qo'shig'i, "Namaste". Namaste, namaste, muhabbat, namaste, namaste. Ana o'shanda muhabbatimiz, oramizdagi muhabbat eng cho'qqiga chiqqan paytda hindistonlik borib, shunaqa haligacha shu воспоминания lar borda. Mana shunaqa eslasam, borib kliplarni olganimizda shunaqa maza qilganmiz, to'g'rimi aytgan? Qanaqadir гостиница, kichkina xona olganmiz ikkalamiz, yonimizda vokzal, poyezdda yuryapti, anavi Delini poyezdlarida. Shunaqa sovuq bo'lsa ham bor, lekin muhabbat borda oramizda. Shunaqa, xudo xohlasa, shunaqa bo'lsin doim.